Yana bitta zo'r model kelib qoldi-da. Shuni ham ko'rsatib qo'yay. Ko'ringlarchi, baho berasizlar. Layk bosish esinglardan chiqmasin, akalarim. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Bilasizlar, Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20. Mana modelni qarasanglar sizlar. Dahshatligini qaranglar. Короче, скромный kiyadigan akalar uchun bu modellar hammasi. Jinsili bilan, polo klassikali bilan вообще chiroyli turadi. Materiallari ham zo'r. Bu paxtali materiallar. Buni ranglari 3 xil keldi hozir. Hammasi chiroyli ekan, 3 xili ham. Qora, oq, terrakot. Mana bu oqi bo'ladi shuni. Lekin mana bu вообще chiroyli ishlab qo'ygan akalarim. Qisqasi, bu telefonda unaqa zo'r ko'rinmayapti, lekin o'zi yonidan ko'rsanglar. Rost mana. Rostdan ham zo'r, aka. Вообще zo'r. Sifatga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Materiallari ham qarang, yumshoq, badan, именно badan xohlaydigan narsada. Mana bu rangi hozir trendda bo'lyapti, bilsanglar. Mana shu ranglar zo'r bo'lyapti. Shunaqa ranglar kerak bo'lsa, kelaverasizlar, akalarim. Chiroyli ranglar, modellari ham chiroyli, sifat umuman zo'r. A'lo sifat. Eng kichkina razmer shunaqa. Shunaqa narsalar kerak bo'lsa, kelaveringlar. Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20. Fiorenti Milano do'koni. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Hamisha omadinglarni bersin. Salomat bo'linglar.